Bismillah, assalomu alaykum. Asl Tulpor obunachilari, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanida joylashgan Shahidon ot bozoriga keldik. Bugungi обзор larimizni boshladik. Qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz, inshaalloh. Otlarimiz, assalomu alaykum. Aka? Aka, tinchmisiz? Mazangiz yaxshimi? Charchamang. Minilganmilar? Yo'q, menga bo'lmagan. Menga bo'lmagan. Yo'q. Yoshlari 1 yosh, 1,5 yoshmi? Ha, 1-2 yosh. 2 yoshmi? Ha, hozir biri Zoti nima? Mana dancha chetishgan, mana qora bayir bor. Mana danchang chachishgan. Oyoqlaridan bilinadi. Bo'ylari necha aka buni? 1 yillik balandroq. 1 yillik balandroqmi? Mashalloh. Umuman minilmagan, ha? Ikkalasi ham o'g'il, ha? Ha, o'g'il. Toy. Toy. Yog'ochmi? Ha, yo'q. Yog'ochligi yog'och. Yeb ichishi, sog'lomligi hammasi zo'r, ha? Inshaalloh jonini Allohga omonat. Ozgina qarab haligi yotgan ekan, ha, anchadan beri, ha? Joyda yotgan. Bir joyda yotgan ekan. Narxi nechi bilyapsiz? 25 milliondan kam bu. Ya mashalloh. Baho qilishdim. Yo'q, hozir keldim. Endi keldingiz. Mo'ljal nechi pul aka? Nechi puldan misol mo'ljalingizni aytsangiz, o'shanga qarab bo'lsa 20 dan bo'lsa, beramiz. Oxiri. Hozir 18 dan gap telefon qilishsa, yo'q, o'zingiz gaplashaverasiz, plyus minus. To'g'rimi? 20 deb tura olmaysiz. Ha. Ha. Xolos, 25 kam bu. Nargis uchun. Mana qara aka. U ham 25 kam bor. Baho qilingchi, tog'a. 16dan bo'ldi. Ana. Yaxshi, qo'shing. Ma'qulmi? Qo'shing. 16 million so'mdan real baho bo'lyapti. Sotilib ketish ehtimoli bor. Sotilmasa telefon qilasiz, u yog'ini o'zingiz plyus minusini gaplashasiz. Aka, nomeringizni takrorlab qo'yaylik, aka bilan savdo qilaverasiz. 93lik 205 205 0010. 0010. Ha. Sotilmasa telefon qilishadi, gaplashasiz. Ha? Ha. Aka, bozoringiz bersin. Bo'ldi, rahmat. Toylami? Kichkina kichkina toy so'raganlar bor edi-da. Kichkina assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, charchamabsizmi? Bular nima toylar aka? Ayg'irmi, baytalmi? Mana ikkitasi baytal, Aha. kichkinalar. Bu uchtasi ayg'ir. Uchtasi ham ayg'ir. Bu hali minilmagan, ha, kichkina hali. Ha, yosh. Necha oylik bular? O'rtada mingi. Minilganmi? Yosh bola. Yosh bola minganmi? Yosh bola Ye, minsa mashalloh. bo'laveradi. Yovoshgina ekan, ha? Yovoshgina ekan. Ha, joningdan. Necha oylik aka bular ayg'irlar? Mana shular 1 yasharga borgan mana shu. 1 yoshlik, 1 yoshga borib qolgan, ha? Mana endi 7-8 oylik. Ha. Mana ham 1 yoshga borib qolgan. Buni yovoshligi uchun minib ko'rsatib bir nima qilishavergan ekanda yosh bolalar. Nihoyatda chiroyli. Buni zotlari nima? Qorabayir deymiz. Qorabayirda o'radi. Xalq aytadi. Shunday deb, ha? Narxlar necha pul tog'a? Xo'p. Mana shu ko'kda 14 deyapman, kami bor. Hop. Mana 13 kami bor. Mana uni 15 kami bor. 15 kami bor. Baytallachi? Baytallarda mana unisi 9 kami bor, mana unisi 7,5 kami bor. Ha. Buni ertaroq onasidan ajratib qo'yilgan ekan Ertaroq shekilli, ertaroq ajratilgan. Onasi yana ikki qat bo'lib qolgan bo'lsa ajratib yuborilganda manimcha. Yo'q, unaqa emas. Ikki qat emasmi? Yeb ichish joyida amal. Tog'a bir joyga bo'lsa kelishtirib chiroyli qilib turib telefon qilasiz, o'zingiz gaplashaverasizda. Endi ha, Bo'ladi, bo'ladi. hozir endi sizga baho qilishni desangiz hali hech kim qilmagan bozori. Qilinmadi. Mo'ljalingizni ayting desangiz yana bir nima bo'lmaydi. U yog'ini o'zingiz plyus minusini gaplashasiz. Ikkita baytalimiz, uchta ayg'irimiz bor. Bir joyga olaman desangiz, biz nomimizdan chiqsangiz, xudo xohlasa kelishtirib chiroyli qilib berishadi. Nomeringizni kiritaylik. 90lik 90lik 272 272 31 56. 31 56. Yosh toy so'raganlarga jo'natib qo'yasiz yoki o'zingiz bosaverasiz. 3 ta ayg'ir, 2 ta baytal, tog'a. Bemalol. Bozoringiz bersin. Qaysi nima? Asl tulpor. Bo'ldi hozir. Bu toyimiz necha pul sotiladimi yo ona bolami bu? Bu baytal. Alohida. Necha pul? 9 million. Bu minilmagan, ha, kichkina hali. 1 yoshami kichkina-da janavar. Ayol deydi, na qiz. Qiz. 9 million so'm. Bu sizdan emas, ha? Yo'q, ana o'qitdi. Buni baho qilishmadimi? Yo'q. Mo'ljal necha pul? O'tib berasiz. Ha? O'zingiz gaplashar ekansiz, yavosh, 6 oy 7 oylik chiqadi? 6 oy 7 oylik bo'lgan. Voy. 6 tepkisini ot ko'taradi. Ba'zida odam ham ko'taradi. Ha? Nomeringizni kiritaylik. 94lik 309 42 52 ekan. Telefon qiling. Baytal qidirib yurganlar jo'natib qo'yasiz. Kichkinagina baytalcha. Ukam, bozoringiz bersin. Tog'a, bu biyami? Erkak. Erkak. Buchi? Erkak. Bu ham erkak. Minilganmi? Ya mindi bu. Ikkalasi ham minilmagan. Buni yoshi nechida, aka? 2 yashar. 2 yashar. Zoti nima? Ota qarabayda. Qora bayir, молочный bayir deb qo'yaveramizda, xalq tilida qora bayir. Lekin чисто qora bayir yo'q. Yavoshmi? Yo'q. Yavoshligi yavosh. Yeyishi yaxshi, sog'lom. Ha? Yeyishgan bilan terisi bilan. Ha, sog'lom. Ha? Endi biz to'liq ma'lumot berishimiz kerakda baribir. Haligi sizni gapingiz emas, bizni gapimiz sal nima qiladi. Narxini nechi pul deyapsiz? Ha? Narxini. 19 berdi bozor. Siz narxini nechi pul deyapsiz? 22 30 million deyapsiz. Yo, mashalloh. 30 million narx aytyapsiz, 19 million qilishdi. 19 milliondan o'tsa beramizmi? Sotamiz, pulni kelsa sotamiz. Ha? Bu telefon qilsa, to'g'rimi? Bunisini 19 million plusga, bunisichi? Buni 18 dedik, 12 qilyapti. 18 million narx aytdingiz, 12 million qilishdi. 12 milliondan o'tsa buni ham beramiz. To'g'rimi? Buni ham zoti bu qora bayir, bu. Xalq tilida qora bayir. Bu yoshroq. Ha? Qirg'izistondan tushganmi? Yo'q, qirg'iz yilqi deyman. Qirg'iz yilqi deysiz, ha. O'zim qirg'izman. Ha, o'zingiz Qirg'izistondansiz. Ya, mashalloh. Kannandan chustdan. Yo'q ekan lekin bu. Yo'q. Buni 12 million plusga, bunisini 19 million plusga bosib yuborsangiz bo'ladi. Ikkalasini bir joyga olaman desangiz, kelishtirib berasiz. Nomeringizni kiritaylik. Telefon bermayman aka. Meni o vaholikda bezovtalar ot topib bering deydi. Nima qilamizmi? Manzil Shahidon bozorimi? Ha, manzil Shahidon bozori. Bo'l. Manzil Shahidon bozori ekan. Ekraningizga tirsillatib qo'ying. Shunaqalar ham bo'lar. Katta bu biyamiz. Nima gap? Charchamayapsizmi? Minilgan? Yo'q, menga emas. Menga emas. Ikkalasi ham. Ikkalasi ham. Bolasi nima? Mana 12 erkak, mana 12 urg'ochi. Ayg'ir baytal. Bitta tuqqan, ikkita tuqqan, Uchta tuqqan. Uchta tuqqan. Bu uchi. Bu ham uchta tuqqan. U ham uchta tuqqan. Minilmaga demak sog'dirmaydi ham. Yo'q. Bu haligi shunday yaylovga qo'yaveradigan ekanda ko'payishga. Ko'payish mavsumida bu ko'payib qolgan ekanda. Jonivor zotini qorabayir deymizmi? Xalq tilida. Ha, yoshlari 3 yoshlar. 3 yoshdan. Ya 3 yoshda 3 ta tug'masa kerak. 4 yosh, 3 yosh bo'lmasa kerak. Yoshini aniq bilmaysiz. Aniq bilmayaptilar. Bo'ylari yeb ichishi bu jonivor nima bo'lgan buni burniga? Ha, boshiga chiqayotgan bu. Uryaptimi? Shu buguni? Ha, jonivor qiynabsizda. Bo'ylari yaxshi ekan, yeb ichishi sog'lomligi zo'r. Bolasini yaxshi boqyapti. Bolasi 3 oylik, 4 oylikmi? Ha, Narxi nechi bu? 28 million ekan. 28 milliondan kam bor. Baho qilishdimi? Ha, o'ta. Nechi pul qilishdi? 24, 25 ga. 24 millionga bermadingizmi? Voy, bu narxi nechi pul? Ikkalasini ham. Yo, 28 million. yo 24 dan baho qilishdimi? 24, 25. Baho qilishmadimi? 24 25 qilishdi deyapti-da bu ukamiz. Yo, mana qilmaydi, endi buni qilgan bo'lsin. Ha. Real misol 24 dan pastroq gaplashамizmi yo balandmi? 25 mi mo'ljal? Ha? Mo'ljal ikkalasi bir joyga 25 mi? Ikkalasi 25. Yo, ikkalasini bir joyga oladigan bo'lsa 25 dan bo'ladimi demoqchiman. Ikkalasi deganda 25 dan berib yuborasiz. Yo'q, uni plyus minusini gaplashasiz. 25 million oxiri magazin narxi deyishyapti. Balki o'tib berardilar, balki o'tmasdirlar. To'g'rimi? Kelishadi. Nomeringizni kiritaylik. 93lik. 93lik 052 052 37 73. 37 73. Ukam telefoni. Bu chiroyli-ku bu besh qashqa. Aka, qandangiz? Kim? Tizimiz. Charchasa? Bardam. Bu Tizimiz. Ya tema, tema. Hoyt, Hey. hoyt o'zingni bos. Assalomu alaykum. Aka, charchamaysiz. Bu nima bu zoti? Xalq tilida qorabayir. Qorabayir. Bu minilgan? Mingga hozir ming emas, anchadan ming. Anchadan beri minilmagan. Bu ayolmi? Baytal, baytal. Baytal tuqqanmi? Yo'q, birinchi bola. Tuqqan bitta. Ikki qat. Yo'q, qisir. Qisir. Ha, hozir qisir. Lekin bolasi yo'q, bitta tuqqan. Ha. Ha, anchadan beri minilmagan. Yeb ichishi, sog'lomligi yovoshmi? Ha, yavash, yavash, yavash. Jonivor. Yavash, yavash, har tomonlama yavash. Nechi pul narxi? Buni narxini 17 million ekan. Nechi pul qilishdi? Bozormi? 15 million 300 ming keladi. 15 million 300 ming bermadingizmi? 16 mi? Na, mo'ljali. Ha, hozir emas, kelishamiz, sotarlar. Ha, mo'ljallar 16 million ekan, lekin chiroyli ekan. Qisir hozir bolasi bor edi, tuqqan. Ha, qo'shirib qo'ysangiz yana tug'averadi. To'g'rimi? 3 yosh ekan, a yoshi. Ha, 3 yoshda. U yoq bu yoqlarga urib olibdi. Ha, mashinada. Mashinada urib olganda 15,5 million plusga 15 million 300 ming dedingizmi? Plusiga sotamiz. 90 Uchlik. 3lik 646 646 45 52. Mana shular hammasini o'shanga qo'yaverasiz. Mani Ha, 37 73 dedi-ku, 45 52 ha. 45 52 qo'yaverasiz. 45 52 ga telefon qiling. Ukamiz ayollarning zo'rlari bilan shug'ullanar ekan uka. Ha. Aka? Bu jonivor katta narsa-ku bu. Narsa bu yakka yakka Hozir. bola bola emas. Yakkami? Ha, yakka E bu bola quvoldi. Bola qilib Boqib oldim. Yetim boqishga ishqiboz ekan-da. Ishqiboz ekan. O'zi uchinchi tug'ishi edi. Mashalloh. O'zini bolasi bo'lmasa ham mehr berdi-da. Bir yerdan birga yuribdi-da. Mana shu o'zi 3 kundan birga yuribdi. Zotlari nima bu kishini? Qorabayir. Qorabayir xalq tilida. Ho't. Ehtiyot bo'lamiz. Ana bo'lar ekan. Kichkinagina qarang. Oilaga berishni boshlashdi-ku. Nechi pul narxi? Hozir men ikkalasini olganga 35 million deyapman. Yakka olganga bunisi 22, unisi 14. 36. 36. Ikkalasini bir joyga bosib olsa, lekin qarayverar ekanda, bir joyga bosib olsa yaxshi ekan. Bu ayg'irmi, baytalim bu ham? Ayg'irmi? Mashalloh. Rangi ham tushganni qarang buni. Oyoqdagi paypoqlarni Rangi ham tushgan, hamma joy tushgan. O'shanga uchun haligi hidini bilib turib nima qilib kerakda. Qo'l quvoldi. Nechi pul baho qilishdi aka? Hozir ikkalasini mana uni отдельно 18,5 qilishdi. Narigisini 11 million 400 qilishdi. Demak, 29 million qilishibdi. 29 milliondan o'tsa beramizmi? Beramiz. 29 milliondan o'tsa bir joyga bosib yuborsangiz, xudo xohlasa berishadi inshaalloh. Hoji akam zo'r otlarni boqadilar. Xohlasangiz Kecha ham bozor qilganmiz. Xohlasangiz mingilarni, xohlasangiz baytallarni, любойsidan bor. Akamga telefon qilsangiz, zo'rlardan top beradilar inshaalloh. Nomeringizni bitta kiritaylik. 88 88lik 259 259 26 27. 26 27. Jonivor hayotda. Jonivor yosh a. Qarang. Nihoyat Uxlaganingizda shunaqa bo'lar. ana shunday shash bo'lib qoladi. a. Hali qo'rqib Lekin rosa chiroyli ekan, sifati bor ekan. Aka, bozoringiz bersin. O'zimizni ehtiyot qiling. Sog' bo'ling. Ona bolami bu? Ona bolami? Ha? Ya yakka. Yakka yakka. Ona bolami? Bolasimi? Ye mashalloh. Besh qashqami? Ye mashalloh. Chiroyli ekan-ku bu. Minilganmi? Ha, mindim. Minilganmi? Sog'dir. Yavoshmi? Ye. Yo, men ko'rsatish shart emas. Yo. Yavoshligi bilinib turibdi. Ha? Ha? Tapcha oyoqdan ber. Qiziganingda hayda. Ha, joningdan. Semiz, ha, semiz. Semiz. Yem ko'p yegan ekan. Yemni ko'p yegandan qarang semirib ketgan. Вообще. Bu yoshi nechida buni? 3 yashar. Toymi hali? Birinchi bolasi ekan ha? Narxi nechi pul? Narxi 30 kam. 30 million. Baho qilishdim? Yo'q. Qilishmadi. Nechi puldan qo'yib yuboraylik buni, shep? 25 qilishyapti. 25 plusga. 25 million plusga mindiradi, sog'diradi, yeb ichishi, sog'lomligi zo'r, bolasi ham onasiga yetib olay deb. Baytalchami? Bolasi. Ha, baytal. Baytal. Xo'p, 25 plusga. Nomeringiz? 50 50 lik 071 071 274. 74 74. Telefon qiling, nihoyatda chiroyli. Lekin ozgina mehr beradigan ekan. Ozgina mehr kerak ekan. Siz berasiz endi. Qaysi toylar? Toy cho'g'li. Ayg'irchalar. Ikkalasi ham ayg'ircha. Ha? Zot nimadan bo'lgan bular? Zotini bilmaysiz. Xalq tilida qorabayir. Necha oylik bular? Oyini ham bilmaysiz. Ye mashalloh. Bu minilmagan, ha, yosh bola ham minmagan, ha? Chiroyli ekan, lekin rosa sifatli ekan. Oyini bilmayaptilar. Taxminan 3 oy 4 oylik bo'lsa kerak. Allohu a'lam. Narxi nechi puldan? 12 million aytyapsiz. Baho qilishmadim? Nechi puldan? Bu 10 dan pastda gaplashamiz, ha? O'zi 12 million narx aytayotgan bo'lsangiz, qanaqa qilib 10 dan yuqori gaplashamiz? Buni 15 million aytish kerak-da bo'lmasa. 10 dan pastida gaplashsak, o'zlari telefon qilib, u yog'ini o'zingiz bilan gaplashasiz. Men bilan gaplashmaydi hech kim. Siz bilan gaplashadi. To'g'rimi? Lekin chiroyli ekan, sifati zo'r, a'lo. Yeb ichishi, sog'lomligi yaxshi. O'ta zo'r. O'ta zo'r. Boqqansizda o'zi uyingizda Ha, baqilgan. 3-4 kun turdimi qo'rada? Ha, baqilgan. Ha. Qo'ra deydimi, nima deydi? Otlarni ovqat yeydigan joyda nima deydi? Qo'ra deydimi? Molligini qo'ra deydi. Bularnikini ham qo'ra deydi. Nomeringizni kiritaylik. 94lik. 94lik 254 20 19. 20 19. Ozgina pastroq gaplashar ekanmiz. Siz toylar bilan shug'ullanasizmi asosan? Ha. Toy bilan shug'ullanadigan bolasiz, to'g'rimi? Toy mol bilanmi asosan? Ha, ko'pincha mol bilan ekan, o'shaning uchun toyni zotini, necha oylikligini bilmayaptilar. Molni shuna ushlab ko'rib turib bilasiz. To'g'rimi? Ukam? Telefon qilishadi, kelishtirib bering. Asl tulpordan ko'ryapmiz desa kelishtirib berasiz. Bozoringiz bersin. Jonivor ikki qatmi bu? Qisir. Qisirligi qorni katta-ku, osilib ketgan. Yo'q, qisir berar ekan. Qisir. Buni bu bolasimi? Tuqqan, qorni ishib yotibdi. Bu uchtasi ham ona bolami? To'rttasi ham ona bolami? To'rtalasi ham biya. Sizlarniki. Biya. Bu jonivor bolalar nima bular? Qaysi biri baytalcha, ayg'ir, qaysi biri nima? Bu nima? Baytal. Baytal. Bu ayg'ir. Ayg'ir, Bunisi ham baytal edi. baytal. Bunisi Tagini qarab olaylik, erkak ayg'ircha, ayg'ir. Ikkita ayg'ir, ikkita baytal. Ha. Bir joyga bo'lsa kelishtirib beramiz. Alohida alohida oladigan bo'lsa, narx navosi bilan tanishtiraylikchi bitta bir chekkadan. Bunisini bolasi sal balandroq ekan. Nechi pul? 35 million. 35 million. Narx qilishdim? Yo'q. Qilishmadi. Nechi pul bilan telefon qilasiz? 35 million. 35 million bilan telefon qilishadi. O'tib berasizmi? Ha, u 35 dan kam. 35 dan kami borda, 35 million narx aytyapsiz, to'g'rimi? Deyapmiz, kami bor. Magazin narxi emas-ku. Bu qorachi. Bu qoraga bolasi bilan 30 bering. Bolasi bilan 30 narx aytyapsiz. Bunimizgachi? Bunisiga ham 30. 30. 30 kami bor. Bu kichkinasigachi? Kichkinasiga 27. 27. 27. 27, 30, 30, 35 million aytyapsiz. Buni narxini balandroq aytishingiz sababi bolasi kattaroqligi uchunmi? kattaroq uchun. Shuna, shu xolosa, bo'lmasa hammasini pashti yoshlari bir xil, onasini. Ha, bir. Ha, birinchi, ikkinchi tuqqan. Bitta ikkitadan tuqqan. Ha, qornida bolasi yo'q, ha, birortasini. Hammasi qisir. Hammasi qisir, xudo xolasa, qiz bola emas, qisir deydi. Ya'ni hozir erkak ko'rmagan. To'g'rimi? 27, 30, 30, 35 million. Telefon qilasiz, u yog'ini o'zingiz narxini tepasida turibmi yoki telefon orqalimi gaplashasiz. O'tib berishadi inshaalloh. Biz nomimizdan chiqsangiz yana ham kelishtirib berishadi. Asl tulpordanman desa, o'tib bering. Normalniy o'tib bering. O'tib beramiz. Bo'lmasa obunachilarim so'kadi-da. Telefoningizni kiritaylik. O'tib beramiz. Telefoningiz Telefon 95lik 95lik 217 217 93 07. 93 07. Ukam o'zi baytallar bilan shug'ullanasiz? Ha. Yo, miniladigan ham bormi sizda? Miniladigan yo'q faqat. Faqat ayollar bilan. Tirikchilik. Tirikchilik ayollar bilan shug'ullanadi. Ha. Ukamga telefon qiling. Qisirlar ham bor aytdi. Bayt anavilar, ayg'irlar. Ayg'irlar. Ha, ya'ni miniladigan. Ha, U ichkaridami? Minilmaydi, lekin ayg'irlar bor. Ichkarida. Ha, nariyoqda. Ha, nariyoqda. Lekin siz o'zingiz ayollar bilan shug'ullanasiz. Telefon qilasiz ukamizga. Ayollar zo'rlari bilan shug'ullanar ekanlar. Ukam bozoringiz bersin. Hoji aka, assalomu alaykum. Charchamay turibsizlarmi? Juda yaxshi. Bular minilganmi aka? Ha. Aka, ma'lumot beramizmi reklamaga yo? Nima qilish kerak? Reklama beramizda. Davay. Minilganmi bular? Yo'q, mana menga. Bu minilgan. 2 yashar. Yeb ichishi sog'lomligi zo'r. Yavosh. Bular hammasi minilmagan. 1 yosh, 1,5 yoshmi? Buni 1,5 yashar, ana ikkalasi 1 yashar endi o'tgan uchalasi. Bu ha. Mana bu lekin yaxshi. Chiroyli, ha? Minilgan. Katta odam ham mingan, ha? Bola chaqam yurgan, to'qim solib. Lekin bizni ham ko'taradi asli. Ko'taradi, bemalol. Gavdasi zo'r ekan. Xalq tilida qorabayir. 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 Joningdan, lekin rosa sifati bor ekan, chiroyli ekan. Bu kattamiz nechi pul narxi? 20 million chekan. 20 million. Baho qilishdimi? Yo'q, baho bo'lmadi. 20 milliondan o'zingiz plyus minusini gaplashar ekansiz, o'tib berar ekanlar, baho qilishmagan, lekin narxini реальный qaraganda arzon aytyaptilar. Chunki solaligi balki 18 bo'lar, balki 19 bo'lar, u yog'ini o'zingiz gaplashasiz. Qarang, nihoyatda chiroyli, bosaveradigan, tayyor minilgan, o'rgatib qo'yilgan. Bu minilmaganni ikkitasi katta, ikkitasi kichkina. Bu ham 20 million kam bor mana. Aha. Bilmagan. Buni sifati boshqacha ekan, zoti ham boshqami? Yo'q, sorti bilmadi. Duraga sort o'xshaydi, aralash. O'shada bu boshqacharoq turibdi-da bu. O'shaning shu narxini 20 million aytyapsiz. Bu нормальный kam bormi? Yo'q, ichi kam bor. Jicha bu ham. Buchi 16 million kam bor. 16 million kam bor. U kichkinalarimizchi? 13 dan kam bor. 13 million. Ikkita 13 milliondan o'tib beradigan, bitta 16 million, ikkita 20 milliondan o'tib beradigani bor. To'rttasi, beshtasini bir joyga olaman desangiz kelishtirib beradilar, lekin alohida olaman desangiz ham Xudo xohlasa narx navosida chiroyli qilib turib berasiz. Tog'a, nomeringizni kiritaylik. 88 88lik 255 255 21 98. 21 98. Aka, asl tulpordan ko'rib chiqdik deydigan bo'lsa kelishtirib bering. Ha, nihoyatda chiroyli ekan. Kelishtiramiz. Otlaringiz chiroyli ekan. Menga yoqdi. Inshaalloh Yeyicharga javob telefon qilishadi. Yeb ichishi, sog'lomligi, go'zalligi javob. U yog'i jonin Allohga omonat. U yog'i. Ha, to'g'rimi? Hoji aka, bozoringiz bersin. O'sha kichkina ponigimizni qo'yishimiz kerakmi deyman. Ha? Ponigimiz. Poniyni egasi kelmadi ekan. Chiroyli ekanda. Poni kimdan ekan? Ponigini egasi yo'qla shekilli. Narxi bilan tanishtirib qo'yardi Hoji aka. O'g'ilchasiga olib berib qo'yib, sekin mahallada tikir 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 qilib turib, eshagidan ko'ra yaxshi edi. Ichkarida obzorlarimiz menimcha bo'ldi-yu. Batafsil qo'ldan kelgancha berdik. Mana bu o'ta go'zal-ku, mana bu, ha? Bu zoti nima buni, shayb? Dancha. Dancha bu o'talik bir nima qilib turyapti-ku, dahshat bo'lib, ha? Assalomu alaykum. Hoji aka, tinchmisiz? Salomat. Yaxshimi? Oila ozod. Charchamasdan. Bezovta qilmadim. Yo'q, ay men so'raman. Suhbat bo'lmadimmi? Minilganmi? Erkak o'stirib qo'yibsizlar. Ha? O'tgan yili minilgan. Qishda. 25 minilgan. 25 minilgan, 26 minilmagan. Yoshi necha yosh? 3 yosh. Joningdan o'ta go'zal-ku, ha? No, bo'ylari ham 1.50 mi? Xo'p. Ehtiyot bo'lamiz. Ha. Oldi oyog'i bilan tepganda. Oldi oyog'i bilan tepadigan. Men oldiga bormayman shekilli. Hoy joningni. Yaltirashini qarang, tilla rang bo'ldi. Har gapida joni yuradi. Tepki yesa ham joni yuradi. Yo'q, tepki yesak astag'firulloh deymiz. Yo'q, qoriga tepkida Astag'firulloh deganmiz. Istig'for aytganmiz, hoji aka. Narxi nechi pul buni? 35. Narx qilishdimi? Ma'lumotni siz berasizmi? Endi chiqdi. Endi chiqdi. 35 bilan narx aytyapsizmi? Nechi pul? Nechi pul kirdi? Aka, birov narx bergan, endi chiqdi. Endi chiqdi. Endi olib chiqdik. Hoji aka, baho qilingchi. Tirsillatib. 22 pul beraman. Ana, Bitta so'rashdi, 20 demadi. ana, Qo'lni bering. ana. Ushang. Nima bo'lsa ham bor. Nima bo'lsa ham. Qo'yni orqasidan, eshak orqasidan boqirim, minarim. Joningdan. 23 ga bo'ladimi? 25 dan pastda ish bitadimi? 25 dan yuqorimi? Mo'ljali 30 mi? Hey, Mo'ljal 30. Qo'lamikidan. Yo, mo'ljalingiz 30 million. U yo'g'ini o'zingiz gaplashar ekansiz, telefon qilishadi. Realni pashti 25 million qildilar desa ham bo'laveradi hoji aka. 25 qarang, buni yaltirab turishini. Bu haligi tilla rang suvini yurg'izmaganmiz aka bu. Ha, yedarak Rangi shunaqami tug'ma? Anaqa danchak будённовский aralash. Onasini Jo'ra emsin. minganmidi? Donchak. Ikki oy Donchak. Просто 3 oydan beri kelib Sifatni qarang, sifatni, go'zalligini qarang. 23 million hoji akam baho berdilar. Mo'ljallar 30 million ekan. 25dan pastlashmay, bitta bo'lsa gaplashaylik. 25dan ancha tepada. Aka, nomeringizni kiritaylik. Ya, assalomu alaykum. 99 99lik 514 514 25 20 75. 25 75. Qiziqqanlar, shunaqa ot qidirib yurganlarga jo'natib qo'ying. Donchang. Donchak будённовский. Hoji aka, bozoringiz bersin. Bu poni sotamizmi? Ye? Sotasizlarmi? Nechi pul bu? 20. Mashalloh. Telefon bering. Katta ot pulini aytaveryapsiz-ku. Nechi pul qilishdi buni? Qilishmadimi? Ertalab. Baho qilishmadi. Necha yosh bu? 6 yosh. Bu o'g'il bolami, qiz bolami? O'g'il bolami? Ayg'ir. Mashalloh. Ko'ryapsizmi, hoji aka, tirsillatib. Siznikimi? Siznikimi u? Aka, bizni. Charchamasizmi? Yaxshimisiz, sog'lig'isiz? 7 yoshmi? 6-7 yashar. 6-7 yashar. Menilagan yaxshi. Ha, yeb ichishi boshligi sog'lom. Hamma yo'q sog'lom. Bular necha yil umr ko'radi? Shu endi katta otlar bir xil ot. 30, 35 yil. 35? Yema. Ye, mashalloh. To'rvasi butun bo'lsa bo'ldi. Vallahi anu katta otdan ko'ra ancha kamroq ovqat yesa kerak, ha? Gavdasiga yarasha. Qorni bitami? Oshqozon bitami? Ha, ozroq yeydi. Ya, o'sha ozroq yesa kerak. Sen aldab bu sotish emas. Yo'q, qarangda, katta qorin bilan kichkina qorin farqi bor-ku. Qarang. Mani ko'taradimi bu? Qorinda o'zi yo'q. Bularda qorinda o'zi yo'q. Bu mani ko'taradimi? Bizda odam ko'taradimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yosh bolalarga tashlasang ko'tarishi ham mumkin. Ko'tarishi ham mumkin, lekin minmagan yaxshi. Nimaga yaxshi? Minmagan yaxshi. Asosan yosh bolalarga. Oyoq sudralib yurgandan ko'ra Narx nechi pul? Aka, 20 deyapman. Aha. Mo'ljalingiz nechi pul? Ozmoz o'tib beramiz. Ozmozmi? 15 dan tepadami? Yo'q. Men 85 ga meni ko'tardik-ku, o'tganlar. 15 16 undan o'tsa beramizmi? 16 million real savdosi ko'rdi. 16 milliondan o'tsa beramiz. Aka, telefoningizni kiritib qo'yaylik. 50lik. Qiziqadiganlarga-da 50lik 570 570 01 01 10. Mashalloh. O'ta go'zal ekan. Telefon qiling, hoji aka. O'g'ilchangizga olib bersangiz, tirsillatib haydab yuradi. Bozoringiz bersin. Salomat. Sizlarda?